Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun iqtisodiyot yo'nalishi talaba 3-chi bosqich talabalariga pul va banklar fanidan 8-chi mavzu bo'yicha ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Mavzuimiz inflyatsiya va unga qarshi kurashish yo'llari deb nomlanadi. 4 ta savol qo'yilgan. Inflyatsiyaning mohiyati va hisoblash usullari bu birinchi savolimiz. Ikkinchisi inflyatsiyaning sabablari va turlari. 3-chi inflyatsiyaning ijtimoiy iqtisodiy oqibatlari haqida gaplashamiz. 4-chi savolda anti-inflyatsion siyosatning mohiyati va xususiyatlari deb nomlanadi. Inflyatsiya lotincha inflatio so'zidan olingan bo'lib, shish, bo'rt deyish, tanaglashish degan ma'noni anglatadi. Ma'lum bir davr mobaynida mamlakatda baholar o'rtacha darajasining barqaror o'sishi, pulning xarid qobiliyatini uzoq muddatli pasayishidir. Deflyatsiya tushunchasi esa inflyatsiyaga teskari jarayonni o'zida ifodalab, u pulning xarid qobiliyatini ortishida o'z aksini topadi. Bu ham muammo sifatida iqtisodiyotda o'rganiladi. Dezinflyatsiya degan tushuncha ham mavjud. Bu inflyatsiya sur'atlarining pasayishini ko'rsatadi. Inflyatsiya bozor iqtisodiyotining asosiy izdan chiqaruvchi omillari jumlasiga kiradi. Uning sur'ati qanchalik yuqori bo'lsa, iqtisodiyotga xavfli ta'siri shunchalik katta bo'ladi. Ayniqsa, bir iqtisodiy tizimdan ikkinchi bir iqtisodiy tizimga o'tayotgan mamlakatlarda inflyatsiyaning iqtisodiyotga ta'siri ancha xavfli. Chunki bu davr narxlarning erkinlashuvi va shunga muvofiq ularning umumiy darajasi keskin oshib ketishi bilan bog'liqdir. Inflyatsiya atamasi ilk bor Shimoliy Amerikada 1861-65 yillarda fuqarolar urushi davrida birinchi marta qo'llanilgan. Inflyatsiya atamasi muomaladagi qog'oz pullar massasining tovarlarning real taklifiga nisbatan haddan ziyod ko'payib ketishi holatini izohlaydi. Ammo inflyatsiyaning bunday tavsifi mukammal emas va uning sabablarini ochib bermaydi. Umuman olganda, inflyatsiya pul muomalasi qonunlarining buzilishi shakli sifatida makroiqtisodiy muvozanatning buzilishini, talab va taklif nomutanosibligini anglatadi. Inflyatsiya nafaqat pul muomalasining izdan chiqishi, balki butun takror ishlab chiqarish mexanizmining buzilishi, makroiqtisodiy nomutanosibliklar natijasidir. Baholarning o'sishidan tashqari inflyatsiya yana quyidagilarda ham namoyon bo'ladi. Valyuta kurslarining o'zgarishi, kredit berish shartlarining qimmatlashuvi va muddatlarining qisqarishi, kundalik hayotiy ehtiyoj mollaridan iborat iste'mol savati bahosining o'sishi. Inflyatsiyani aniqlashda quyidagi ko'rsatkichlardan foydalaniladi: YAIM deflyatori, iste'mol narxlari indeksi, ulgurji narxlar indeksi. Inflyatsiyani amaliyotda ifodalashda keng qo'llaniladigan ko'rsatkich iste'mol narxlari indeksi hisoblanadi. 2018 yildan boshlab O'zbekiston Respublikasi Davlat statistika qo'mitasi iste'mol narxlari indeksini hisoblashda o'zgarmas vazn usulidan foydalanmoqda. Iste'mol narxlari indeksi kundalik iste'mol tovarlari va xizmatlar narxlarini o'zida aks ettirgani sababli inflyatsiyani yaqqolroq namoyon etadi. Yoz oylarida meva-sabzavot mahsulotlarining sezilarli arzon hisobiga keyingi oylarda yillik inflyatsiya darajasi pasayib borganligini ko'rishimiz mumkin. Agar 2017 yilning iyun-avgust oylarida meva-sabzavotlar narxini oshishi inflyatsiyani keltirib chiqaruvchi asosiy omil bo'lib hisoblangan bo'lsa, ularning umumiy inflyatsiyadagi hissasi o'rtacha 5% bandni tashkil etgan bo'lsa, 2018 yilning mos davrida ushbu ko'rsatkich 0,6% bandni tashkil etdi. 2018 yil boshidan nooziq-ovqat tovarlari va xizmatlarning iste'mol narxlari o'sishidagi hissasi tobora ko'payib borayotgani bir vaqtda oziq-ovqat mahsulotlarining hissasi ancha kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Shunga qaramasdan 2018 yilning birinchi yarmida oziq-ovqat narxlarining o'sish sur'ati yuqori bo'lib, yillik hisobda 20%dan ortiqni tashkil etdi. Bunga asosan ichki bozorda mazkur mahsulotlar taklifining kamayishi ta'sir ko'rsatdi. Noqulay ob-havo sharoiti ta'sirida mahalliy go'sht mahsulotlari va guruchning taklifi hajmi yetarli darajada bo'lmaganligi ular narxlarining o'sishiga olib keldi. Oziqqa narxlari oshishi hisobiga chorvachilik xarajatlari ko'payishi go'sht narxiga qo'shimcha bosim ko'rsatayotganligi kuzatilmoqda.
Ana iste'mol narxlarini oziq-ovqat, nooziq-ovqat va xizmatlar ulushi to'g'risidagi ma'lumotlar keltirilgan. Oziq-ovqat mahsulotlari asosan mana shu iste'mol narxlari indeksiga ta'sir ko'rsatuvchi asosiy omillardan hisoblanadi. 300 xil eng ko'p aholi bozordan sotib oladigan 300 xil turdagi o'sha tovarlarni o'sha narxini oylar davomida o'zgarishi ekspertlar tomonidan o'rganilib boriladi va shular asosida iste'mol narxlari indeksi ko'rsatkichi hisoblanadi. Xizmatlar ulushini ko'rishimiz mumkin. Bu kommunal xizmatlar narxlari ham bunga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Oziq-ovqat, nooziq-ovqat mahsulotlarini ta'siri ko'ringan. Mazkur davrda oziq-ovqat mahsulotlari narxlari shakllanishiga go'sht mahsulotlari narxi oshishi sezilarli ta'sir ko'rsatgan. Xususan 2018-yilning yanvar-sentyabr oylarida mol go'shti va qo'y go'shti narxi yillik hisobda mos ravishda 28.8 va 27.3% ga qimmatlashganligini ko'rishimiz mumkin. Ularning umumiy oziq-ovqat mahsulotlari narxlari o'sishidagi oylik hissasi 2017-yilning mos davriga nisbatan 3.1% bandga oshib, o'rta 7.6% bandni tashkil etdi. Ichki bozorlarda go'sht narxi chegaradosh mamlakatlardagi o'rtacha narxlar darajasiga yetganligi sababli go'shtning ichki taklifi yetishmovchiligi go'sht mahsulotlari va chorva mollarining importi hisobiga qisman qoplana boshlandi. Xususan 2018-yilning yanvar-sentyabr oylarida go'sht mahsulotlari va chorva mollarining importi 2017-yilning shu davriga nisbatan mos ravishda 81.6 va 43.5% ga oshdi. Tashqi savdoni erkinlashtirish sharoitida mahalliy mahsulotlar eksportining sezilarli darajada o'sishi ichki bozorda ushbu mahsulotlar narxlarining tashqi narxlarga moslashishiga olib keladi. 2018-yilning yanvar-sentyabr oylarida meva-sabzavot mahsulotlarining eksporti 2017-yilning shu davriga nisbatan 47.7% yoki 205 million AQSh dollariga oshgan. Mazkur davrda jami oziq-ovqat mahsulotlari eksportida meva-sabzavotlar ulushi 77% ni tashkil etdi. Inflyatsiyani miqdoran o'lchash uchun o'sha makroiqtisodiyotdan 70 miqdor qoidasi ham qo'llaniladi. Bu o'sha 70 sonini inflyatsiyaning yillik o'sish sur'atlariga bo'lish yo'li bilan aniqlanadi. Masalan, inflyatsiya darajasi yiliga 7% dan oshib borsa, 70 ni 7 ga bo'lib, o'sha 10 yildan keyin 2 barobarga oshishi, inflyatsiya ko'rsatkichi 2 barobarga oshishini topishimiz mumkin bo'ladi. Inflyatsiyani sur'atlari o'sha joriy davrdagi narxlar darajasini bazis davridan yoki o'tgan yilgi ko'rsatkichidan ayirib, o'tgan davrdagi ko'rsatkichga bo'lish yo'li bilan sur'atlari topiladi. Inflyatsiyani sabablari: ortiqcha talabning mavjudligi, ishlab chiqarish xarajatlarining oshishi, bozorning monopollashuvi, ortiqcha pul massasi emissiyasi hisoblanadi. Demak, eng asosan o'sha pul muomalasi qonunlarini buzilishi inflyatsiyani yuz berishini asosida yotadi. Ya'ni muomala uchun zarur bo'lgan pulning miqdori formulasi mavjud. Bu muomalaga chiqarilgan tovarlar miqdori, undan biz o'sha kreditga sotilgan tovarlar miqdorini ayirib olamiz va to'lov muddati kelgan tovarlar miqdorini qo'shib, pulning aylanish tezligiga bo'linganiga teng bo'ladi. Ya'ni muomalaga qanchalik ko'plab tovarlar chiqarilsa, shunchalik muomalaga ko'proq pul chiqarish talab etiladi. Yoki kreditga sotilgan tovarlar miqdori oshib borsa, aksincha bu kamroq pul muomalaga chiqarishga ta'sir ko'rsatadi va to'lov muddati kelgan tovarlar miqdori esa ko'proq shu joriy davrda ko'proq muomalaga pul chiqarishni talab qiladi. Pul aylanish tezligi esa inflyatsiyani o'sha muomalaga pul chiqarishni kamroq talab qilinishiga olib keladi. Ya'ni qanchalik pul aylanish tezlashsa, shunchalik kamroq pul muomalaga chiqarish kerak bo'ladi. Ya'ni teskari proporsional o'zgarishda bo'ladi, bog'liqlikda bo'ladi. Keynesiyachilar inflyatsiyaning sababi to'liq bandlik sharoitida yalpi talabning o'sishidan iborat deb bilishadi. Shu sababli ular iqtisodiy inqiroz sharoitida qo'shimcha pul emissiyasi hisobiga yalpi talabni ko'paytirish inflyatsiyaga olib kelmaydi deb hisoblashadi. Ya'ni bo'sh quvvatlar mavjud bo'lib turgan sharoitda, ishsizlik muammosi mavjud bo'lib turgan sharoitda muomalaga pul chiqarishdan cho'chimaslik kerak. Ya'ni o'sha quvvatlarni ishga tushirishda bu chiqarilayotgan pullar ishbilarmonlik faolligining oshishiga olib keladi va inflyatsiya muammosini yuzaga keltirmaydi deb hisoblashadi.
Neoklassik yondashuvga ko'ra esa inflyatsiyaning sababi ishlab chiqarish xarajatlarining ko'payishidan iborat. Demak, keynesçiler inflyatsiyaga talab tomonidan yondashsa, neoklassiklar esa taklif tomonidan yondashishadi. İnflasyonun vücudu geliş sebeplerine göre iki türü mevcut, yani talep inflasyası ve taklif inflasyası. Talep inflasyası bu yelp talepinin yelp taklifke nisbetten yukarı suratlarda uzşu tüfeili narhlarının aşını bildiradi. Yani aholini o'sha daromadlari oshib, qo'lida puli ko'payib ketsa, o'sha ishlab chiqarish hajmiga nisbatan xaridorlarning qo'lidagi pul mablag'larining oshishi natijasida talab inflyatsiyasi yuz berishi mumkin. Taklif inflyatsiyasi esa aksincha ishlab chiqarish xarajatlarining oshishi hisobiga yalpi taklifning qisqarishi va narxlarning oshishi jarayonini bildiradi. Ya'ni resurslar narxlarining qimmatlashishi, xomashyo materiallarga qilinayotgan xarajatlarning ko'payishi o'sha taklif inflyatsiyasini keltirib chiqarishi mumkin. Narxlarning o'sish sur'atlariga ko'ra inflyatsiyani quyidagi turlarga ajratish mumkin, ya'ni me'yordagi inflyatsiya yoki sudraluvchi inflyatsiya. Bunda inflyatsiyani yillik o'sish sur'atlari o'sha yilliga 10% 10%gacha tashkil qiladi. O'rmalovchi inflyatsiya bunda narxlarning umumiy darajasi yiliga 10%dan 100%gacha o'sishi mumkin. Yoki yuqori inflyatsiya bunda narxlarning umumiy darajasi yiliga 100 va 1000%li darajagacha o'sadi. Giperinflyatsiya bunda narxlarning umumiy darajasi yiliga 1000%dan yuqori o'sishini ko'rsatadi. Namoyon bo'lish shakliga ko'ra inflyatsiya ikki xil bo'lishi mumkin. Ochiq inflyatsiya bu ushbu inflyatsiya narxlarning o'sishida namoyon bo'ladi. Yashirin inflyatsiya tovarlarning defitsitida yoki kamomadida ko'rinadi. Shuningdek, kutilgan va kutilmagan inflyatsiyani ham farqlashimiz kerak. Kutilgan inflyatsiya istiqbolli rejalarni tuzishda inobatga olingan holda inflyatsiya sur'atlarini hisobga olib, rejalar ishlab chiqiladi. Inflyatsiyaning bu turiga aholi oldindan tayyorgarlik ko'radi, ya'ni moslashuvchan choralar ishlab chiqish imkonini beradi. Kutilmagan inflyatsiya bu narxlarning o'sish sur'atlarini kutilgan inflyatsiya darajasidan yuqori bo'lishini ko'rsatadi. Oxirgi yillarda O'zbekistonda olib borilayotgan iqtisodiy o'zgarishlar mamlakatdagi inflyatsiyani shakllantiruvchi sharoitlarga ham o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Avvalgi yillarda inflyatsion bosim asosan valyuta bozoridagi nomutanosibliklar natijasida milliy valyuta almashuv kursining doimiy tarzda qadrsizlanishi, eng kam ish haqi miqdorining rejali indeksatsiya qilib borilishi hamda davlat tomonidan ma'muriy tarzda tartibga solinadigan narxlarning muntazam oshirib borilishi natijasida yuzaga kelgan. 2018 yilda inflyatsion jarayonlarning shakllanishiga ta'sir ko'rsatgan makroiqtisodiy sharoitlar o'tgan yillardagi sharoitlardan keskin farqlandi. Oldingi yillarda byudjetning obyektiv ahamiyatdagi xarajatlari faqat profitsit bilan ijro etish maqsadida qisqartirilishi yoki zarur darajada shakllantirilmasligi hal etilishi lozim bo'lgan ijtimoiy-iqtisodiy muammolar to'planib qolishiga va bugungi kunda ularning kechiktirmasdan yechilishi zaruriyatini tug'dirmoqda. 2018 yılda byudjet defitsiti yayımga nisbatan 1-2%ni tashkil etishi kutilmoqda va bu o'z navbatida ko'rsatilgan barcha xarajatlarning to'liq hajmda amalga oshirilishini anglatadi. Bunday sharoitda byudjet siyosati iqtisodiyotda yalpi talabni oshirish orqali inflyatsiyaga bosimni vujudga keltiradi. Mazkur yilda ichki bozorda ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlari bozorida raqobat muhitining birmuncha yaxshilanganligi ko'zga tashlandi va bu ma'lum bir mahsulotlarning mavsumiy yetishmasligi natijasida yuzaga keladigan narxlar oshishining import hisobiga oldini olish imkonini berdi. Xususan 2018 yilda shakar, kartoshka, o'simlik yog'i, shaxsiy gigiyena va tozalash vositalari hamda maishiy texnika kabi tovarlar narxlari o'tgan yillarga nisbatan barqaror bo'lganligini keltirish mumkin. Shuningdek, 2018 yılda yukarı investisyon talep yoki kuruluş işleri hacmi artışı neticesinde kuruluş malları narxları keskin oshishi kuzatildi. 2018 yılın sentyabr ayında kuruluş malları narxları yıllık hisobda 25.8%ga oshgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2017 yılın şu davrida 8.3%ni tashkil etgan. Bundan tashqari 2018 yılda inflyatsiya darajasining shakllanishida yangi sharoit sifatida davlat tomonidan ma'muriy tartibga solinadigan
qilgan tovar va xizmatlar narxlarini erkinlashtirish siyosatining boshlanishi inflyatsiyaning joriy holati va o'rta muddatli istiqboldagi kutilmalariga tegishli ta'sirini ko'rsatdi. 2018-yilda yayim deflyatori dinamikasida sezilarli o'sish kuzatildi. Xususan 2017-yilning yakuni bo'yicha yayim deflyatori 22 inflyatsiya darajasiga yaqin bo'lgan bo'lsa, 2018-yilning 9 oyi yakuni bo'yicha inflyatsiyadan 2 barobar yuqori bo'ldi. Mana deflyatorning o'zgarishi va unga ta'sir etuvchi omillar: sanoat ishlab chiqarishi, savdo va umumiy ovqatlanish va boshqa tarmoqlar, qishloq xo'jaligi, qurilish mahsulotlariga sof soliqlar ta'sirini ko'rsatgan. 2018-yilning yanvar-sentyabr oylarida nooziq-ovqat mahsulotlari narxlarining o'sishida qurilish materiallarining hissasi sezilarli bo'ldi. Barcha asosiy kapitalga yo'naltirilgan investitsiyalar hajmi 2017-yilning mos davriga nisbatan sezilarli darajada oshib, mazkur investitsiyalarning qariyb yarmi qurilish montaj ishlari uchun sarflanganligi qurilish materiallariga bo'lgan yuqori talabni vujudga keltirdi. 2018-yilning yanvar-may oylarida xizmat ko'rsatish sohasidagi inflyatsiya asosan kommunal xizmatlar tariflarining oshishi sharoitida o'sish tendensiyasiga ega bo'ldi. Xususan aprel oyida xizmatlar inflyatsiyasining birinchi keskin ko'tarilishi asosan elektr energiyasi va tarmoqli tabiiy gaz tariflari oshishi hisobiga kuzatildi. May oyida yoqilg'i energetika mahsulotlari qimmatlashgandan keyin isitish va suv ta'minoti tariflari oshirildi. 2018-yilning iyun-avgust oylarida yillik xizmatlar inflyatsiyasi dinamikasi sekinlashdi, ammo sentyabr oyida oliy ta'lim muassasalarida shartnoma asosida o'qish uchun to'lovlarning sezilarli darajada oshirilishidan so'ng u yana tezlashdi. Inflyatsiyaning ijtimoiy iqtisodiy oqibatlari quyidagilardan iborat: qayd etilgan daromadga ega aholiga qo'shimcha soliq sifatida ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni o'sha kutilayotgan kutilmagan inflyatsiya deb yuqorida aytib o'tdik. Mana shu kutilmagan inflyatsiyadan o'sha qayd etilgan daromadga ega bo'lgan aholi ko'proq yutqizishlarga ega bo'ladi. Qayd etilmagan daromad oluvchilar esa o'sha o'zlarini tovarlarini bozorda narxini oshirish orqali, o'z daromad manbalarini o'zgartirish orqali inflyatsiyadan ko'rilgan zararni qoplab olish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Qayd etilgan daromad oluvchilar esa bunda imkoniyatga ega bo'lishmaydi. Kreditorlarga salbiy ta'sir ko'rsatadi va kredit munosabatlarini qiyinlashtiradi. Ya'ni oldin kredit olganlar inflyatsiyadan yutishi mumkin. Kredit berganlar esa bundan yutqizadi. Aholining milliy valyutani jamg'arishga moyilligini qisqartiradi. Qo'lda pul ushlab turish foydasiz bo'lib qoladi bu davrda. Muntazam ravishda tadbirkorlarni o'z narxlarini qayta ko'rib chiqishga majbur qiladi. Makroiqtisodiy holatning yomonlashuviga olib keladi. Shuning uchun davlat tomonidan inflyatsiyaga qarshi siyosat qo'llaniladi. Bu siyosat baholar umumiy darajasini barqarorlashtirish, inflyatsion keskinlikni yumshatishga yo'naltirilgan makroiqtisodiy siyosat hisoblanadi. Inflyatsiyaga qarshi siyosat inflyatsiyani yuzaga keltirgan sabablarni tugatishga qaratilgan faol va inflyatsiyasi sharoitlarga moslashishga qaratilgan passiv ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Inflyatsiyaga qarshi siyosat tarkibiga quyidagilar kiradi: yalpi talabni tartibga solish, yalpi taklifni tartibga solishga qaratilgan siyosatlar. Keynesçilar birinchi yo'nalish tarafdorlari bo'lib, ular davlat buyurtmasi va arzon kredit hisobiga samarali talabni shakllantirish asosida yalpi taklif darajasini ko'tarish mumkin deb hisoblashadi. Hukumatning ushbu tadbirlari yayim pasayishini susaytiradi va ishsizlikni kamaytiradi. Ammo bunday siyosat davlat byudjeti taqchilligini yuzaga keltiradi va qo'shimcha pul emissiyasiga ehtiyoj tug'diradi. Keynes davlat byudjeti taqchilligini davlatning uzoq muddatli qarzlari hisobiga qoplashni taklif qiladi. Inflyatsiyaga qarshi siyosatning monetaristik konsepsiyasi keynesçilarning inflyatsiyaga qarshi takliflarining kamchiliklari vujudga kelgan davrda shakllandi. Jumladan, qator mamlakatlarda davlat qarzi oshib ketdi. Bunday sharoitda monetarizm maktabi vakillari inflyatsiyaga qarshi kurashning keskin usullarini taklif etishdi. Ular yalpi talabni konfiskatsiya tipidagi pul islohoti o'tkazish hisobiga cheklash va byudjet taqchilligini ijtimoiy dasturlarni qisqartirishni taklif etdilar.
Yəni dövlət büdcəsindən hər qanday ictimai dəsturlarını çəkiləş tərəfdarı hesablanışadı. Monetaristlər inflyasiyanın faqat monetar səbəblərini təhlil qilishgan. Ular şok terapiyası şəklində pul massasının ötüş sürətlərini keskin qısqartırışını təklif qilishgan. Amma ushbu tədbirlər işləb çıxarışının və bankliknin keskin qısqartışıya olib kelişi mümkün. Konfiskasiya tipidəgi şok terapiyası görünüşlərdən biri bolib daromadlarning və baholarning nominal dərəcələrini özgərtirməgən halda eski pullarını belgilengen nisbatda yangisiga almashtirish hisoblanadi. Monetaristler tomonidan taklif qilinayotgan aksil inflyatsiya siyosatining yana bir ko'rinishi inflyatsiya sur'atlarini bosqichma-bosqich pasaytirib borish, ya'ni graduallashtirish usuli hisoblanadi. Gradualizm usuli inflyatsiyani asta-sekinlik bilan pasaytira borib, iqtisodiyotda chuqur pasayishni oldini olish imkonini beradi. Gradualizm usulini qo'llash pul massasi va baholar darajasining yillik o'sish sur'ati 20-30%dan oshmaganda muvaffaqiyatli bo'ladi. Aksil inflyatsiya siyosatining monetar usullariga muqobil bo'lgan variantlardan biri bu baholar va daromadlarni tartibga solish siyosatidir. Bu usul daromadlarning va baholarning o'sishini muvofiqlashtirishni ko'zda tutadi. Ya'ni moslashuvchan siyosat olib borishni ko'zda tutadi. Daromadlar va baholarni tartibga solish siyosatini amalga oshirish hukumat tomonidan baholar va daromadlar darajalarini muzlatib qo'yish, pul ko'rinishidagi ish haqining o'sishini o'rtacha mehnat unumdorligining o'sishiga bog'lab qo'yish orqali amalga oshiriladi. Aksil inflyatsiya siyosatining u yoki bu turini tanlash inflyatsiya jarayonlarining xususiyatiga bog'liq. Inflyatsiyaning yuqori sur'atlarini oldini olish uchun hukumat quyidagilarini ta'minlash kerak. Ya'ni samarali soliq tizimini va davlat xarajatlarining barqarorligini ta'minlash kerak. Pul va massasi va milliy daromadning bir maromdagi o'sish sur'atlarini inflyatsiyaning import qilishga yo'l qo'ymaslik yo'nalishidagi tadbirlarni o'z ichiga olish kerak. Hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 18-noyabrdagi PF 5977 sonli inflyatsion targetlash rejimiga bosqichma-bosqich o'tishga qaratilgan pul kredit siyosatini takomillashtirish to'g'risidagi farmoni qabul qilingan bo'lib, mazkur farmonga ko'ra O'zbekistonda inflyatsion targetlash rejimi joriy etildi. Unga ko'ra Markaziy bank mustaqilligi ta'minlanadi, ya'ni o'sha siyosiy bosimlardan xoli bo'lib, o'sha iqtisodiyot qanday siyosat olib borishini talab qilsa, shuni joriy etiladi. Kommunikatsion siyosat olib boriladi, ya'ni butun o'sha Markaziy bank tomonidan olib borilayotgan siyosat har oyda yoki kvartal davomida sharh berib boriladi. Xalqqa o'sha ma'lumotlarni xalqqa oshkor etib shaffoflik ta'minlanadi. Mana shu kabi dastaklar orqali butun makroiqtisodiy siyosat tadbirlari inflyatsiya darajasini tartibga solishga qaratiladi va bosqichma-bosqich pasaytirib boriladi. 2025-yilga borib inflyatsiya darajasini o'sha tabiiy darajasiga, ya'ni 5.5% darajagacha pasaytirish ko'zda tutilmoqda. O'zi inflyatsion targetlashdan tashqari yana valyuta kursini targetlash siyosati ham mavjud. Bu valyuta kursini targetlashda butun makroiqtisodiy siyosat tadbirlari o'sha valyuta bozorini barqarorligini ta'minlashga, ya'ni o'sha intervensiya siyosatlarini qo'llash orqali asosiy e'tiborni valyuta kursini barqarorligini ta'minlashga qaratiladi. Bu o'sha qaysiki o'sha iqtisodiyotda xomashyoga yo'naltirilgan mamlakatlar tomonidan qo'llaniladi. Ya'ni bu mamlakat iqtisodiyotini tashqi o'zgarishlarga bog'lab qo'yadi. Iqtisodiyoti rivojlangan mamlakatlarda esa bu siyosat qo'llanilmaydi. Yana bir siyosat ko'rinishi bu monetar targetlash siyosati bo'lib, muomaladagi pul massasini ichki o'sha pul massasini tartibga solish bilan belgilanadi. Bu ham ko'p mamlakatlar tomonidan, xususan O'zbekiston tomonidan ham qo'llanilgan usullardan bittasi hisoblanadi. Shu monetar targetlash rejimini tanlab olinishi O'zbekiston sharoitida kutilmagan natijalarni
olib kelishi mumkin. Birinchidan, bugungi kunda iqtisodiyotda katta hajmda tarkibiy islohotlar amalga oshirilyapti. Iqtisodiyotning xalqaro hamjamiyatga faol integratsiyalashuvi kuzatilyapti. Bunday sharoitda pulga bo'lgan talabni aniq baholash imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun o'sha bu siyosatni qo'llash to'g'ri kelmaydi. Ikkinchidan, o'tish davrida pul massasida tarkibiy o'zgarishlar sodir bo'ladi va pul agregatlari hamda inflyatsiya o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik darajasi keskin pasayishi mumkin. Natijada Markaziy bank uchun pul agregatlari bo'yicha maqsadli ko'rsatkichlarga erishish hamda ularni joriy dinamikasi va inflyatsiya darajasi o'rtasidagi tafovutli jamoatchilikka tushuntirish qiyinlashadi. Shuning uchun inflyatsion targetlash eng qulay siyosat sifatida tanlab olindi va mana shu chora amalga oshirilmoqda.